Assalomu alaykum millionlar o'yinining ashaddiy muxlislari. Millionlar o'yini kanali sizga futbol tarixidagi Ronaldo tomonidan o'rnatilgan turli rekordlar haqida hikoya qilishni davom etadi. Bizning kanalimizga obuna bo'ling, videolarimiz yoqsa like bosish esingizdan chiqmasin. Portugaliyalik afsonaviy futbolchi bir mavsum davomida Chempionlar Ligasida 17 ta gol bilan rekord o'rnatgan. Bundan tashqari Chempionlar Ligasida 100 marta g'alaba qozongan birinchi erkak futbolchi hisoblanadi. Shuningdek, Chempionlar Ligasida u eng ko'p g'alaba qozongan futbolchi ham. 114 ta o'yinda g'alaba qozona olgan. Yevropa klublari musobaqalarida 100 ta gol urgan birinchi futbolchi ham aynan uning o'zidir. Yana shuningdek, quyidagi rekordlarni sanab o'tamiz. Chempionlar Ligasida faoliyati davomida 100 ta gol urgan birinchi futbolchi, Chempionlar Ligasida bitta klub safida, ya'ni Ronaldo Real Madrid safida 100 ta gol urgan birinchi futbolchi bo'lib hisoblanadi. Yana undan tashqari Chempionlar Ligasida Ronaldo Ligasi deb atasak ham bo'laverar, balki shunga yaqinroq. Chempionlar Ligasida eng ko'p o'yin o'tkazgan futbolchi. Uning hisobida 183 ta o'yin mavjud. Mana shu 183 ta o'yin o'tkazib, 140 ta gol urgan va Chempionlar Ligasining gol urish bo'yicha rekordchisi ham Ronaldo hisoblanadi. Bundan tashqari eng ko'p assist qayd etgan futbolchi ham Cristiano. Uning hisobida 42 ta golli uzatma mavjud. Yana bir rekordni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. UEFA'ning barcha oliy darajadagi musobaqalarida eng ko'p gol urgan, ya'ni 224 ta golni o'z hisobiga yozib qo'ygan futbolchi. Yana bir rekord alohida e'tiborga loyiq. UEFA Chempionlar Ligasining mavsumining guruh bosqichida eng ko'p gol urgan bir mavsumda 11 ta gol. Chempionlar Ligasining o'zi qatnashgan play-off bosqichlarida eng ko'p gol urgan futbolchi ham Cristiano. Uning hisobida 58 ta gol mavjud. Aziz muxlislar, videomiz sizga manzur bo'ldi deb o'ylaymiz. Kanalimizga obuna bo'ling, videomiz yoqqan bo'lsa like bosing, bizni kuzatishda davom eting. Biz hali davom etamiz.